Ayt, nega ko'zlaring giryon? Ko'chadan radarni izlayaptimi? Kechagi to'lagan shtraflaringni o'ylasang, asabing buzilyaptimi? Cho'ntakda puling yo'q, bo'yinda qarz, xotining har kuni tuzlayaptimi? U ham yetmagandek, charchaganingda полоса dan kelgani ziqilyaptimi? Hovliqma, sekin yur, Cobaltda bir gap bor. Ko'z tikar yo'lingga Nexia 3lar ham. Козёл lar ko'paydi, do'stlarim, ne iloj? Gar tezlikka boqmasang, qoqar yomon ham. O'ngdan ham, chapdan ham, tepadan, pastdan ham, olddan ham, orqadan urar bu radar. Tongdayam, tundayam, qip qizil cho'ldayam, turib ham, yurib ham oladi bu radar. Bordan ham, yo'qdan ham, ochdan ham, to'qdan ham, шустрый лох dan ham tushar radar. O'tdan ham, bo'tdan ham, ag'dan ham, bag'dan ham, ashaqdan, mashaqdan uraverma, nodon. Siqilma, hali zo'r kunlar keladi. Radar qo'yganlar bir kun o'ladi. Bugun shtraflarni tezroq to'lab qo'y, shunda 50% chegirma bo'ladi. Siqilib ketdim. Rahmat.